Assalomu alaykum. Bizni ko'rib turgan barcha-barchaga Al-Biruniy xalqaro maktabi psixologik ta'minot bo'limi tomonidan tayyorlanayotgan psixologiya nafi bor gaplar turkum chiqishlarining navbatdagi sonida ko'rishib turibmiz. Internet va xususan YouTube'ga shunchaki ko'ngilocharlik vositasi emas, balki hayot uchun foydasi bor, nafi bor ma'lumotlar manbasi sifatida ham ko'rishga odatlangan barchani ushbu navbatdagi chiqishimizda xush ko'rdik. Eslatib o'taman, mazkur turkum chiqishlarimizda asosiy e'tibor bolalar psixologiyasi, ta'lim tarbiya jarayonlarining psixologik masalalariga bag'ishlangan mavzular, umuman zamonaviy ilmiy psixologiyaning turli muammolariga bag'ishlangan masalalar, mavzular atrofida mulohaza yuritiladi va demakki, psixologiyani qandaydir lof sifat bir narsa deb tushunishdan charchagan, mana shunday tushuntiruvchilardan charchagan va haqiqiy ilmiy asoslangan psixologiyani izlab yurganlar uchun o'ylaymanki, bu chiqishlarimizda foydali ma'lumotlar yetkaziladi. O'z navbatida bugungi sonimizda ko'rib chiqiladigan masala me'yor hissi va uni bolalikdan shakllantirish imkoniyatlari masalasiga bag'ishlanadi. Demak, bugungi mavzuyimiz me'yor va uni bolalikdan shakllantirish imkoniyatlari zarurati haqida bo'lar ekan. Avvalambor e'tiborni shunga qaratmoqchimanki, biz kattalar bolalar xulq-atvoridagi turli salbiy o'zgarishlar, salbiy holatlarni guvohi bo'lganimizda va bu holatlarga qarshi qandaydir choralar ko'rmoqchi bo'lganimizda asosiy e'tiborimizni negadir asosan oqibatlarga qarshi qaratamiz, oqibatlar bilan kurashib vaqt o'tkazamiz. Jumladan, ba'zi bir zamonaviy hayotimiz uchun xos bo'lgan misollarni ko'rib chiqsak. Yoshlar, bolalar o'rtasida turli gadjetlarga, kompyuter va telefon o'yinlariga, shu kabi moslamalarga rujuv qo'yilish holatlarini ko'rganimizda, yoxud ayrim yoshlar o'rtasida o'z tanasi, qaddi-qomatini ma'lum bir me'yorga keltiraman deb o'ta yuqori darajada qandaydir dietalarga, ishonchsiz bir amallarga qo'l urayotganini ko'rganimizda, yoki qandaydir insonlarga haddan tashqari ishqiboz bo'lib qolish, fanatizm darajasidagi ishqibozchilik holatlarini noto'g'ri ekanligini, sog'lom holat emasligini tushunamiz va bunga qarshi muayyan choralar ko'rmoqchi bo'lamiz, tarbiyaviy chora-tadbirlarni shunga yo'naltiramiz. Vaholanki, aslida bu holatlarni oldini olish uchun asosiy e'tiborni bu hodisalarning sababchisi bo'lgan, negizi bo'lgan omillarga qaratishimiz samaraliroq va aqlliroq ish bo'lardi. Albatta, shunday holatlar bo'ladiki, muayyan muammo pishib yetilib bo'lgandan keyin uni keskin va darhol hal qilish kerak bo'ladi. Bu holatlar alohida masala, buni bu safar biz muhokama qilmoqchi emasmiz. Asosiy e'tiborni shungacha olib bormaslik, ya'ni bolalar o'z tarbiyasida mana shunaqangi salbiy holatlargacha yetib bormasligi uchun nima qilish mumkinligi, qanday asoslar yaratilishi mumkinligiga e'tiborni qaratmoqchimiz va mavzuyimizdan kelib chiqqan holda shunga urg'u beramizki, inson bolasi o'z xulq-atvorida turli salbiy holatlarga olib borilmasligi, turli salbiy o'zgarishlar uning xulq-atvorida kuzatilib qolmasligi uchun asos bo'ladigan o'ta muhim negiz, o'ta muhim psixologik omil bu me'yor hissidir. Me'yor hissining yetarlicha shakllanmaganligi oxir-oqibatda insonni turli tuman salbiy o'zgarishlarga olib borishi mumkin. Me'yor hissi haqida gapirar ekanmiz, avvalambor Hindiston ulug' farzandi, ozodlik yetakchisi Mohandas Karamchand Gandining bir mulohazasi yodga keladi. Gandhi aytganidiki, dunyo shu qadar kattaki, u barcha uchun yetarli, ya'ni barcha odamlar bu shunchalar katta dunyoda o'z ehtiyojini qondirish uchun bemalol imkoniyat topadi. Ammo dunyo shu qadar kichikki, u birgina o'sha hasadgo'y odammi, birgina o'sha baxil, hassiz odamni ehtiyojini qondirishga yetmaydi. Darhaqiqat, me'yor nimaligini yaxshi his etmaydigan va me'yor qoidalariga rioya qilishga o'rganmagan, o'zini o'rgatmagan odam uchun dunyo doim kichkinalik qiladi. Doim yetmaydi. Bir narsalar yetishmayotgandek his qilinadi. Shu nuqtai nazardan me'yor hissi va asosiy e'tiborni uni yoshlikdan, bolalikdan rivojlantirish masalasiga qaratmoqchimiz ushbu mavzuyimizda. Bu borada birinchi navbatda shuni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerakki, me'yor hissi bu odamga muayyan narsa, hodisalarning
shakl shamoyili, tuzilishi, uning vazifasi va mohiyatiga muvofiqlik darajasini ko'rsatadigan bir alomatdir. Ya'ni me'yor hissi odamga narsa hodisalarining tarkibiy tuzilishi, ularning vazifasi va mohiyatiga moslik holatini keltirib chiqaradigan bir o'ziga xos kechinmadir. Misol uchun birorta holatda biz narsa buyumning tuzilishi, tarkibidagi holat shu qadar buzilishini guvohi bo'lishimiz mumkinki, u o'zining birlamchi vazifasini bajara olmaydigan bo'lib qoladi yoxud o'zining mohiyatini yo'qotadi. Masalan, biz qalamdan foydalanish maqsadida uning uchini ochmoqchi bo'lsak, maxsus moslamalardan foydalanib ochadigan bo'lsak, muayyan holatda biz o'zimizning harakatimizni to'xtatishimiz kerak bo'ladi. Aks holda biz harakatni uzluksiz davom ettirishimiz natijasida bu narsa, bu buyum o'zining tarkibiy tuzilishi jihatidan o'z vazifasini bajara olmaydigan holatga kelib qoladi va o'z mohiyatini yo'qotadi. Endi buni biz o'sha uzluksiz ochish va juda ko'rimsiz holatga, hatto yo'q bo'lib ketishigacha olib borishimiz mumkin to'xtovsiz ochish yo'li bilan me'yorni buzishimiz oqibatida biz narsaning o'z vazifasini bajara olmaydigan holatga kelib qolishiga sababchi bo'lamiz. Demak, me'yor hissi umumiy nazariy qilib aytganda narsa hodisalarning tarkibiy tuzilishi, ularning vazifasi va mohiyatiga qanchalar mos bo'lishini anglatadigan o'ziga xos kechinmadir. Ikkinchi tomondan shunga ham urg'u berishimiz kerakki, dastlab me'yor hissi didning tarkibiga kiradi. Ya'ni qayerdaki biz odam kiyim boshidami, o'ziga aro berishidami, muomala munosabatda, ishda, ko'cha kuyda, xulq-atvorda qayerdaki didsizlikni namoyon qilayotgan bo'lsa, bilaveramizki, bu odamning bunday qilishiga sababchi omillardan biri me'yor hissining yetarlicha shakllanmaganligidadir. Me'yor hissining yaxshi shakllanmaganligi odamning didsizlikka yo'l qo'yishiga olib boradi. Va uchinchi bir jihatga urg'u bermoqchiman va nazariy mulohazalarni shu bilan yakunlamoqchimanki, me'yor hissi o'z navbatida baxtiyorlik hissi bilan nihoyatda chambarchas bog'liqdir. Ya'ni me'yor hissi yetarlicha shakllanmagan vaziyatlarda baxtiyorlik hissi ham odamda yetarli bo'lmaydi. Chunki bu yerda oddiy bir hayotiy mantiq va falsafa yashiringan o'z-o'zidan ko'rinib turibdi. Me'yor hissi shakllanmagan odamda doim bir narsa yetishmaydi. Bunday odamga doim hamma narsa kamlik qiladi. Doim bir narsa unga qoniqarli bo'lmaydi va bunaqangi kayfiyat va hissiyot bilan yashaydigan inson tabiiyki o'zini hech qachon baxtiyor his qilmaydi. O'shaning uchun katta odamlarga me'yor hissini his qilish uchun psixologlar odatda beradigan tavsiyalar orasida shunday tavsiyalar keltiriladi. Ya'ni avvalambor sizda yetarlicha narsa hodisa, narsa buyumlar yetarlicha bor ekanligini his qiling. Ya'ni umuman olganda sizda mutlaq hech narsa yo'q emas-ku. Sizda nimadir bor-ku. O'sha nimadir borligini his qiling. O'sha nimadirim bor-ku meni degan kayfiyatni his qiling. Yetarli, yetarli emas va ortiqcha degan tushunchalar o'rtasidagi muvozanatni saqlay biling. Ya'ni qayerda yetarli emas, qayerda yetarli, qayerda ortiqcha va o'sha ortiqchaga o'tilayotganda o'zingizni to'xtatib qolganingizda, har safar to'xtatib qolganingizda o'zingizni bir maqtab qo'ying. Ya'ni men ortiqchaga o'tayotganda, vaziyat ortiqchalikka qarab ketayotganda to'xtata oldim degan bu juda katta haqiqatdan o'z ustida qozonilgan g'alabadir aslida. Buning uchun inson o'zini maqtab qo'ysa, qutlab qo'ysa arziydi. Yetarlilik hissini his etish me'yor hissining zamirida turadi. Ya'ni biz o'zimizni me'yorga o'rgatmoqchi bo'lsak, bolalarimizni me'yorga o'rgatmoqchi bo'lsak, eng muhim nuqta yetarlilik tushunchasi, yetarlilik hissini tushunishni o'rganishimiz kerak va bolalarimizga o'rgatishimiz kerak. Muayyan hodisa qandaydir boshqa bir amalni bajarish uchun qanchalar yetarli degan savolni o'rtaga qo'ysak, qo'ya olsak va buni tushun olsak, toki o'zimizda yetarlilik hodisasi va tushunchasini tushunish darajasida o'zimizni shakllantira olsak, o'z-o'zidan me'yor hissi rivojlanishiga kattagina yo'l ochgan bo'lamiz. Albatta, katta odam o'zini o'zi ongli boshqarishi hisobiga, o'zini o'zi nazorat qilishi hisobiga me'yorga rioya qilishi nuqtai nazardan to'g'ri yondasha olishi mumkin.
Ammo bolalikda, erta bolalikda ongning nazorati bu qadar mukammal bo'lmagan vaziyatda buni amalga oshirish qiyin bo'ladi. Ikkinchi tomondan, biz shu narsani yaxshi anglashimiz kerakki, juda ko'p boshqa sifatlar qatorida albatta me'yor hissining zamiri ham bolalikdan shakllanadi va bolalikda uning urug'lari ekiladi. Shu nuqtai nazardan albatta yuqorida biz aytgan me'yor hissining mohiyatini tushuntirishga qaratilgan, uning psixologik tomondan tahlil qilganda qanday anglanishini tushuntirishga qaratilgan fikr-mulohazalarimiz ilmiy tadqiqotchilarga, ehtimol shu sohaning mutaxassislariga e'tiborli, qiziqarli bo'lishi mumkin, lekin kundalik hayotda bola tarbiyasi bilan band bo'lgan kattalar, ota-onalar, ustozlarga ko'proq nima qilsa bo'ladi? O'sha me'yor hissining shakllanishini ta'minlash uchun, bolalikdan shuni bosqichma-bosqich asta-sekin shakllantirib, rivojlantirib borish uchun nimalar qilish mumkin, nimalarga e'tibor berish mumkin degan savollar ko'proq qiziqtiradi. Bunga ham, demak, navbat berib to'xtalib o'tsak. Birinchidan, biz bu holatni 3 ga bo'lib tahlil qilmoqchimiz. Ya'ni me'yor hissining shakllanishi borasida birinchi alohida e'tiborga oladigan nuqtamiz shundan iboratki, katta odamlarni, ota-onalarni bola o'z hayotini, kundalik turmush vaqtini turli bekorchi narsalar bilan o'tkazayotgandek, turli narsalarga, ya'ni uning jismoniy va ma'naviy rivojlanishiga u qadar nafi tegmaydigan, foydasi tegmaydigan ishlarga juda ko'p vaqt sarflayotgani biz kattalarni vaqti kelib bezovta qilishi boshlaydi albatta. Ya'ni biz bir narsani anglashimiz lozim bo'ladiki, bu vaziyatda bola vaqtni idrok etish borasidagi me'yorlarga rioya etmayotgan holatlar. Ya'ni darsi qolib ketib, qanaydir o'sha yuqorida aytganimizdek, kompyuter o'yinlariga ortiqcha vaqt sarflashi, televizor ko'rishga ortiqcha vaqt sarflashi, boshqa turdagi, yana qaytaraman, muhim belgi bolaning ma'naviy va aqliy va jismoniy rivojlanishiga foydasi tegmaydigan ishlarga haddan tashqari ko'p vaqt sarflashi vaqt me'yorlariga rioya qilmayotganligidan darak beradi. Demak, bu yo'nalishda qanday yo'l tanlanishi mumkin? Erta bolalikdan bola bilan o'sha bo'lgan muloqot chog'ida, o'yin avvalambor, o'yin chog'ida. Misol uchun oddiy-oddiy xatti-harakatlar. Birorta o'yinchoqning harakatini, masalan, muruvvat bilan ishga muruvvatini burab ishga tushiriladigan o'yinchoq bo'lsin, yo qandaydir biror tugmasini bosib ishga tushiriladigan o'yinchoq bo'lsin. Bola bilan bo'lgan o'yinda o'yinchoqning muayyan bir harakati, ovoz chiqarishi, qandaydir harakatni bajarishi, burarib qo'yib yuboriladigan, masalan, mashina o'yinchog'i bo'ladigan bo'lsa, o'yinchoqning muayyan harakati faqat ma'lum bir vaqtgacha borishini ko'rsatish va shunga bolaning e'tiborini qaratish. Ya'ni o'ynash chog'ida mana qara, mana shu o'yinchoqni hozir mana mamerni misol uchun burab ishga tushiradigan bo'lsak, u aylanadi. Bu kamlik qiladi, aylanadi deb qo'yishimiz yoki qara qanaqa bu zo'r o'yinchoq ekan, aylanar ekan, yurar ekan, ovoz chiqarar ekan deganimiz kamlik qiladi. Bundan tashqari o'sha harakat vaqti kelib tugashiga ham bolaning e'tiborini qaratishimiz kerak. Ya'ni qara, ozginadan keyin uni vaqti tugab, u to'xtar ekan harakatdan, ovozini chiqarishdan to'xtar ekan tarzida yondashish. Ya'ni kim boshlanayotgan harakatlarning oxiri borligiga urg'u berish, erta bolalikdan har qanday boshlangan ma'lum bir hodisa, harakat o'zining muayyan mantiqiy yakuniga ega bo'lishini, u o'zini yakuniga ega bo'lib oxiriga yetib kelishini bolaga erta bolalikdan diqqat e'tibor qaratish nuqtai nazaridan o'rgatish o'rinli bo'ladi. Qolaversa, bola bilan biror bir ish harakat amallarini bajarish jarayonida harakatlarni boshlar ekan ota-ona yoki katta bola bilan birgalikda bu harakatni boshlanish nuqtasi va tugallanish nuqtasi bo'lishini, bu harakat ma'lum vaqtgina davom etishini ko'rsatish. Masalan, ko'chada sayr qilganda, maktabga, bog'chaga borganda, kelganda, ko'cha kuyda bolaning e'tiborini shunchaki umumiy mulohazalar emas, atrofida ro'y berayotgan voqea hodisalardagi boshi va oxiri bo'layotganligini. Masalan, bekatga avtobus keladi, ma'lum vaqtdan keyin ketadi. Yomg'ir yog'ishi boshladi, ma'lum vaqtdan keyin u tindi. Qor yerni bosib turganida ma'lum vaqtdan keyin erib ketdi. Ya'ni muayyan hodisalar qachondir boshlanib, qanchadir vaqt davom etib, keyin tugashiga qayta-qayta hayot vaziyatlarida qayerda imkoniyat bo'lsa, bola bilan muloqot chog'ida, o'yin, faoliyat chog'ida shunga qayta-qayta bolaning e'tiborini qaratishimiz kerak. Shunda biz bolani
o'z navbatida bolaligidan, erta bolaligidan narsa hodisalar, voqealar muayyan davomiylikka ega ekanligini va bu davomiylik hech qachon abadiy bo'lmasligini, u cheklangan oraliqda bo'lishini o'rgatgan va tushuntirgan bo'lamiz va o'z navbatida bu bilan biz vaqtni qadrlash, vaqt me'yorini tushunishga o'rgatgan bo'lardik. Ikkinchi muhim yo'nalish shunda namoyon bo'ladiki, bolalar yashirmaymiz o'z navbatida ba'zi bir narsa hodisalarni yoki birorta narsa buyumlarni aniqrog'i yanada bir takomillashtirish, yaxshilash uchun harakat qilib, uni nihoyatda aksincha ko'rimsiz va bir nihoyatda yaroqsiz holatga keltirib qo'yish holatlari ham uchraydi. Bu yerda nazarimizda bola tomonidan narsa hodisalar, narsa buyumlarni fazodagi o'rnini tushunish borasidagi me'yorlarni anglamaslik turibdi. Bunda biz asosiy e'tiborni shunga qaratishimiz kerakki, narsa buyumlar bilan o'ynayotgan, biror bir amallarni bajarayotgan bola narsa buyumlarni boshlanish joyi va oxirlanish joyi, ya'ni misol uchun birorta narsaga qadar qanchadir masofa bor. Agar undan o'tib ketilsa ham narsadan va narsaga erishib bo'lmaydi. Unga yetib bormasdan turib ham uni qo'lga kiritib bo'lmaydi. Narsa hodisalarga doim qanaqadir masofa bizni ajratib turishi, qandaydir hudud, qandaydir masofa borligini, fazo borligini, narsa hodisalar fazoda ma'lum bir holatda joylashsagina ular foyda nuqtai nazaridan xizmat qilishi mumkinligini. Ya'ni misol uchun televizor devorga osilgan bo'lsa, yo bir qandaydir maxsus moslamalarga qo'yilgan bo'lsa, ko'rishga xizmat qilishi mumkin. Lekin u misol uchun yerga yuzi bilan yotqizib qo'yilgan bo'lsa, bu narsaning imkoniyati bo'lmaydi. Yoki u boshqa bir buyum o'zining holatidan boshqacha holatda tursa, masalan, qoshiqni teskarimacha ushlab tursa, qoshiqni teskarimacha ushlab turib, muayyan faoliyatni o'sha ovqat yeyish jarayonida bajarib bo'lmasligiga e'tibor qaratish. Bir so'z bilan aytganda, narsa hodisalar fazoda muayyan tartibda va muayyan ischillikda joylashgan taqdirdagina u ular o'zining vazifasini mukammal bajarishi mumkinligini bolaga uqtirish va bu shunga bolani qayta-qayta hayot yo'lida har safar e'tiborni qaratish. Narsa buyumlar o'zining fazodagi, makondagi joylashuviga, me'yoriga loyiq holda bo'lsagina o'zining vazifasini mukammal bajara oladi. Aks holda o'sha o'yinchoq bo'lsin, maktab jihozi bo'lsin, o'zining vazifasini bajara olmaydi. Me'yorni buzganimizda o'zining vazifasini bajara olmaydigan holatga kelishi mumkinligiga urg'u berishimiz kerak. Qolaversa, bu borada, ya'ni bolada o'sha fazoviy joylashuv borasidagi me'yorlarga rioya qilish masalasida bu narsani hayotda ko'p marta guvohi bo'layapmiz. Mana so'nggi davrlarda, so'nggi vaqtlarda afsuski ijtimoiy tarmoqlarda, boshqa manbalarda yoshlarimiz o'rtasida muayyan fazo va makonga noloyiq bo'lgan harakatlarni bajarish, xavfli joylarda turli xil fotosuratlar ishlash yoki bir shuhrat qozonish istagida qilinayotgan amallar, bularning barchasi aslida o'sha fazoviy me'yorni tushunmaslik. Bu yer bunga xizmat qilmasligi yoki bu yerda odam o'tirish kerak, oyog'ini qo'yishi emas degan nuqtai nazardan yondasha olmayotganligini ham zamirida psixologik nuqtai nazardan, albatta buni biz tarbiyasizlikka yo'yamiz. Albatta insonda o'sha elementar ijtimoiy malakalar, ijtimoiy me'yorlar shakllanmaganligi yo'yamiz, lekin tubini agar uning ildizini tahlil qiladigan bo'lsak, o'sha bolalikdan shakllanadigan me'yor naqadar sust rivojlanganligi yoki balki umuman shakllanmaganligi buning ortida yotganligiga guvoh bo'lamiz. Vaholanki juda erta bolalikdan qo'limizda hamma imkoniyatlarimiz borki, o'sha fazoviy joylashuv borasidagi me'yorlarni ham yaxshi his qildirishimiz mumkin bolalarga. Masalan, oddiy misollarni keltirishimiz mumkin. Masalan, bolaga birorta buyumni berayotganimizda, o'sha yuqorida aytganimizdek, ovqatlanishi uchun qoshiq beramizmi, yozishi uchun bir ruchka beramizmi, o'qishi uchun kitob beramizmi, istagan biror narsa buyumni beradigan bo'lsak, shu jarayonda narsa buyumning, har qanday narsa buyumning markaziy qismi borligi, o'rtasi borligi, o'sha o'rtasi narsaning muvozanatini belgilab berishi, chapga yo o'ng tomonga o'rtasidan ko'proq kamroq og'iladigan bo'lsa, narsa muvozanatini yo'qotishi mumkinligiga e'tibor qaratish ziyon qilmaydi, maqsadga muvofiq bo'ladi.
Qolaversa, bola bilan turli narsa buyumlarini ko'rar ekanmiz. Atrofda, masalan, uy ro'zg'orda, xo'jalikda turli narsa buyumlar bilan turli amallarni bajarar ekanmiz. Mehnat faoliyatini yuritishimiz mumkin, o'ynashimiz mumkin. Shu jarayonda biz har qanday narsa buyum muayyan tarkibiy qismlardan tashkil topishiga e'tibor qaratishimiz joiz bo'ladi. Va eng muhimi, muayyan tarkibiy qismlaridan qaysilarini va qancha miqdorda biz chetlashtirganimizda, olib tashlaganimizda narsa o'zining muayyan funksional o'sha vazifaviy nuqtai nazardan holatini saqlab qoladi-yu, qanaqa holatda saqlab qolmaydi degan masalaga bolani mulohaza qilishga, fikr yuritishga undashimiz maqsadga muvofiq. Misol uchun, mana to'rt oyoqli o'sha suyanchig'i bor stul bo'lsin. Shuni ustida bolaga biz iltimos qildik, mana shu stulni masalan mana bu yerga surish bor, ko'tarish bor yoki mana shu stulni mana bunday qo'yishga yordam ber deb masalan murojaat qildik. Ehtimol yoshi quvvati jihatidan shunaqa imkoniyatni beradigan yoshdagi bolaga. Nima bizga xalaqit beradiki, shu jarayonda bolaga bir og'iz mulohaza uchun mana shu stul qanday qismlardan tashkil topgan ekan degan savol qo'ysak yoki boshqa birorta buyum, jihoz qanday qismlardan tashkil topgan aytsin, qanday qismlar? Buni misol uchun o'sha suyanchig'i bor, to'rtta oyog'i bor, ehtimol qo'l qo'yadigan joylari bo'lishi mumkin, o'rindig'i bor. Yaxshi. Shuni qayeri agar mavjud bo'lmaganida bu stul bo'lmay qolardi. Misol uchun bitta oyog'i bo'lmaganda stul bo'lmasligi mumkinmi? Yo'q, baribir ehtimol chalaroq, noqulayroq, lekin stulligicha qolardi. Suyanchig'ini olib tashlasak-chi? Suyanchig'ini olib tashlasak ham ehtimol u stullik vazifasini bajarishga yaroqli bo'lar. Lekin masalan o'rindig'ini olib tashlasak, to'rtta oyog'i bo'lib suyanchig'i bo'lgan taqdirda ham u stul funksiyasini, ya'ni bir so'z bilan aytganda, har qanday narsa hodisalar, narsa buyumlarning fazodagi holatida ma'lum bir nuqtagacha, ma'lum bir holatgacha vaziyat va o'sha buyum o'zining aslini ma'lum darajada saqlab tura olishi-yu, lekin o'sha ma'lum daraja va holatdan ortgandan keyin u narsa va narsa buyum yoki holat o'zining mumkin bo'lgan o'sha vazifasini, holatini saqlab qola olmasligiga qayta-qayta bolaning e'tiborini qaratishimiz unda o'sha fazoviy idrokdagi me'yorlarni shakllantirishimizga yordam bergan bo'lar edi. Uchinchi bir yo'nalish shundan iboratki, muayyan xatti-harakatlarni bajarayotganda me'yorlarning buzilishini ko'ramiz. Ya'ni muayyan harakatlar ortiqcha harakatlar bajarilayotganini, ortiqcha amallar bajarilayotganligini guvohi bo'lamiz. Yashirmaymiz, hayotimizda ko'p karra guvohi bo'lib turibmiz. Ortiqcha gapirib me'yorlarni buzadigan holatlar, ortiqcha hazillashib me'yorlarni buzadigan holatlar odamlar o'rtasida uchrab turadi. Bu ham o'ziga xos me'yorning buzilish holatidan darak beradi. Bu borada bolalar bilan o'zimizning ta'lim-tarbiya ishlarimizni tashkil qilar ekanmiz, oilaviy muhitda muloqot yuritar ekanmiz. Albatta, harakat bobidagi me'yorlarni ham shakllantirishga alohida e'tibor qaratishimiz joiz bo'ladi. Bu borada bola bilan masalan o'yin o'ynash jarayonida qanday harakatni bajarish, qanday amallarni bajarish kerak bo'ladi muayyan amalni bajarish uchun. Ya'ni ma'lum bir harakatni, qanday harakatlarni bajarish lozim bo'ladi, qandaydir amalni ro'yobga chiqarish uchun degan masala. Deylik, oddiyroq qilib tushuntirganda, masalan, deylik, futbol o'ynash uchun puchqaygan, bo'shagan to'p yaroqsiz. Futbol o'ynash uchun to'pni ishirish kerak. Ya'ni muayyan bir amalni bajarish uchun qandaydir harakatni bajarish kerak. To'g'rimi? To'g'ri. Demak, ke, masalan, shu to'pni ishiramiz. Misol uchun nasos bilan to'pga dam berib uni ishiradigan bo'lsak. Endi agar biz bu nasos bilan to'pni haddan tashqari qattiq ishirib yuborsak, bu o'ta qattiq ishirilgan to'p bilan ham o'ynash noqulay bo'ladi. Ya'ni biz o'zimizning harakatimizda albatta bo'shagan to'p bilan o'ynash imkonsiz edi. Lekin bu harakatdan biz o'z navbatida buning to'pning bu yaroqsiz holatdan yaroqli holatga kelishi uchun harakatni boshladik. Harakatni davom ettirdik. Lekin shunday davr kelish kerak ediki, biz harakatdan to'xtashimiz kerak edi. Bordi-yu harakatdan to'xtamasak shu vaziyatda biz qilmoqchi bo'lgan, erishmoqchi bo'lgan natija u qadar natija samarali yoki sifatli bo'lmaydi. Endi u haddan tashqari ishlatilgan to'p yo o'ynash uchun noqulay bo'ladi, yo misol uchun odamga tegsa qattiq zarba bilan zarar yetkazish ehtimoli paydo bo'ladi. Bir so'z bilan aytganda,
ortiqcha harakatlar harakatdagi me'yorlarning buzilishi faoliyatda samarali natijaga olib kelmasligini shu o'zimizning misollar bilan hayotdagi bo'layotgan harakatlarimiz chog'ida tushuntirishimiz o'rinli bo'ladi. Yana bir o'rinda shu harakat borasidagi me'yorni tushuntirishda bola bilan turli amallar bajarayotganda, masalan uchun uy ro'zg'origa tegishli bo'lgan hatto harakatlar, bolani o'ziga tegishli bo'lgan hatto harakatlarni bajarayotganda ortiqcha harakat qilish, harakatdagi me'yorni buzish qanchalar odamga ziyon bo'lishi mumkinligiga e'tiborni qaratish mumkin. Masalan, oddiy hayotiy vaziyat. Deylik, bolani kiyintirayotganimizda, misol uchun o'g'il bolani kiyintirayotganimizda shimini kamarini tortadigan bo'lsak, shu joyda albatta biz bu haqda ortiqcha o'ylanib ham o'tirmaymiz. Ko'pchilik ota-onalar buni kuniga masalan bir necha bor qilishi mumkin, hayotida ming martalab qilishi mumkin, lekin bu haqda o'ylab ham ko'rmagan bo'lishi mumkin. Vaholanki, mana shu oddiygina bitta hayotiy vaziyat ham aslida o'sha biz aytayotgan harakatlanishdagi me'yorni tushuntirib qo'yish uchun, anglatib qo'yish uchun ajoyib imkoniyat. Ya'ni biz shuni taqish kamarni bola belida taqish jarayonida mana bunday ataylab masalan kamroq taqib turib, kamroq tortib turib, bunday qilsak qanday bo'ladi? Qulay bo'ladimi senga? Yo'q, qulay bo'lmaydi. Hech qanday kamar o'zini vazifasini bajara olmaydi. O'sha belimizdan siqa olmaydi. Xo'p, yaxshi. Agar buni bundayroq tortadigan bo'lsak deb ataylab qattiqroq tortib ko'rsak, bola his qiladiki, bu ham noqulay. Va shu joyda biz qo'shilib mulohaza qilamizki, noqulay bo'lyapti. Chunki belingni siqyapti, og'riq keltiryapti. Ko'ryapsanmi? Har bir narsani yetarlicha me'yorida amalga oshirilmasa, agar harakat, har qanday harakat me'yorida oshirilmasa, u noqulayliklar tug'diradi. Bu vaziyatda senga nisbatan, o'zingga nisbatan noqulaylik tug'irilyapti. Xuddi shu narsa boshqa odamlarga nisbatan ham ro'y berishi mumkin. Ya'ni mening ortiqcha qandaydir harakatlarim, chegaradan chiquvchi harakatlarim boshqa odamlarda ham noqulaylikni tug'dirishi mumkinligini, bolani o'zida his qilishiga erishishimiz maqsadga muvofiq. Qachonki bola, umuman tirik inson psixologiyasi shundayki, o'zida o'sha narsani his qiladigan bo'lsa, keyin uni boshqalarga nisbatan ham amalga oshirmaslik ehtimoli yuqoriroq bo'ladi. Bir so'z bilan aytganda, me'yorni shakllantirishda, me'yor hissini shakllantirishda va umuman har qanday muhim psixologik xususiyatlarni inson bolasiga hayotida as qotadigan, kerak bo'ladigan faoliyat yuritishida, kelajakdagi kasb-korida, hayotiy munosabatlarida foydasi tegadigan sifatlarni biz unda rivojlantirishga intilar ekanmiz. Ota-onalar, kattalarga bir murojaatimiz shu ediki, har muammo, har bir holatni usta bir psixologlarni qidirib, ularga uchrashtirib, ularning qandaydir tavsiyalarini olishga harakat qilib, shular orqasidan rivojlantirishga intilish yaxshidir. Lekin bolani oldidagi eng birinchi raqamli psixologi har doim ota-onasi bo'lgan va bo'lib qoladi. Kundalik hayotdagi o'sha mayda-mayda biz yuqorida aytib tasvirlab bergan ba'zi bir misollardan ko'rinturganidek, mayda-mayda har qadamda qilish mumkin bo'lgan amallardan foydalanishga harakat qilishimiz kerak. Ya'ni qachon bir mashhur ulamo psixologga duch kelamiz u, uchraymiz u, qabulga boramiz u, yoki bolamiz bilan gaplashadi u, shundan uni tarbiyasi joyiga tushadi yoki unda qaysidir sifatlar, yaxshi sifatlar rivojlanishini shundan umid qilib qolamiz deb kutish noto'g'ri bo'ladi. Har qadamda yurgan yo'limizda imkon bo'lgan joyda, yuqorida aytgandek, dasturxon atrofidami yoki bo'lmasa ko'cha-kuyda sayr sayohat qilganimizdami, maktabdan kutganimizda, maktabga kuzatganimizdami, bemalol bizda imkoniyat borki, bolaning e'tiborini turli xil me'yorlarga qaratish. Ya'ni odam masalan ko'chaga chiqdik, yomg'ir yog'vardi. Shu joyda muloqot qilsak, bizdan nima ketdi? Yomg'irda ketyapmiz, misol uchun bizda soyabonimiz yo'q. Odam ma'lum vaqtgacha soyabonsiz ehtimol yomg'irning tegidan o'tishi mumkindir, lekin bu ham uzoq davom etadigan bo'lsa, bu salomatligiga salbiy ta'sir qiladi degan mazmunda urg'u berishimiz. Odam ehtimol qandaydir noqulay, deylik, o'ziga kichkinaroq oyoq kiyimda yurishi mumkindir ma'lum vaqtgacha. Ya'ni u ham baribir me'yorga rioya qilinmasa ziyon yetkazishi mumkinligini, har qadamda, har yurgan yo'limizda imkon bo'ldi deguncha, maktabdan ketganda, kelganda, uy ro'zg'or ishlarini bilan bo'lganimizda, turli mehnat jarayonlarida bola bilan muloqot qilganda, o'ynaganda imkon bo'ldi deguncha bolaning e'tiborini bu dunyoda narsa hodisalar muvozanatga ega, muvozanat saqlanish kerak. Muvozanat saqlanmasa, narsa hodisalar u qadar go'zal bo'lmaydi, u qadar chiroyli bo'lmaydi, u qadar yaroqli bo'lmaydi degan masalalarga har qadamda e'tiborini qaratishimiz mumkin aslida bolani. Buning uchun qandaydir katta-katta bir
psixologlar qabuliga borishimizu yana qaytaraman qanaqadir mashhur olimlarni tavsiyalariga quloq tutishimiz ham juda u qadar zarur bo'lmasligi mumkin. Ya'ni yurgan yo'limizda, hayotimizda biz bemalol foydalanishimiz mumkin har atrofimizdagi narsa hodisalardan. Misol uchun maktabdan ketar chog'imiz, masalan, yomg'ir yog'ib borgan bo'lsa, bolani e'tiborini shunga qaratish mumkin. Mana yomg'ir yog'ish boshladi. Qanchadir vaqtdan keyin baribir tinadi. Ya'ni misol uchun qandaydir fazoviy hodisalar ro'y bergandan keyin yomg'ir tinadi. Yomg'ir, demak, u davomiylikka ega. Endi deylik, agar yomg'ir haddan tashqari ko'p yog'sa nima bo'lishi mumkin? Haddan tashqari ko'p yog'sa hamma joyda suv bosishi mumkin. Ya'ni me'yoridan, hatto tabiatda ham narsa hodisalar me'yoridan oshsa, noqulaychiliklar kelib chiqishi mumkinligini. Odam muayyan qisqa masofaga ehtimol soyaboni yo'q bo'lib yomg'irda qolgan bo'lsa, qisqa masofaga esalomon yetib olishi mumkindir. Lekin uzoqroq masofaga boradigan bo'lsa, yomg'irning tagida qolib ketishning muddati uzayib ketadigan bo'lsa, bu ham uni hayotiga ziyon. Ya'ni har qaysi joyda muayyan intizom, tartib, me'yor, muayyan muvozanat buzilgan holatda albatta noxushlik kelib chiqishi mumkinligini o'ylashga, shu haqda fikr yuritishga bolani e'tiborini qayta-qayta qaratishimiz to'g'ri bo'ladi. Ehtimol o'sha oddiy hayotiy vaziyatlardan foydalanish kerakdir. Yo'l-yo'lakay ovqatiga tuz solayotgan ona aytishi mumkin, masalan, bir qoshiq emas, uch qoshiq solsak nima bo'ladi? Yomon bo'ladi, me'yor buzilgan bu ham. Me'yor buziladi va bu yaroqsiz holatga keladi. Odamlar buni yegisi kelmaydi keyin. Biz misol uchun soat maktabda 9 ga yetib bormasan, 10 ga borsak nima bo'ladi? 10 ga borsak bu ham yaxshi bo'lmaydi. Bu yerda ham vaqt me'yorini buzgan bo'lamiz-da, natijada hammaga noqulaylik bo'ladi. O'qituvchiga, sinfdagi o'rtoqlarga, bolani o'zi va hokazo. Ya'ni bir so'z bilan men bu misollarni oddiy hayotiy qilib aytishga harakat qilayotganimning sababi me'yor hissi va boshqa-boshqa muhim sifatlarni rivojlantirishda kundalik hayotimizdagi oddiy hayotiy vaziyatlardan bemalol samarali foydalanishimiz mumkin. Faqat ozgina e'tibor, ozgina qunt talab qilinadi. Va albatta ota-onadan va kattalardan o'ziga xos bir pedagogik, yaxshi ma'nodagi shu kitobiy emas, hayotiy pedagogik mahorat talab qilinadi. Bu oddiy hayot haqiqatlari ko'p narsa oddiy so'zlar darajasida amalga oshishi mumkin. Ya'ni kim biz bola bilan muloqot chog'imizda birorta biz xohlamagan amalni bajargan bo'lsa, savolni buni kim qildi deb qo'yadigan bo'lsak, bola ichkariga bekinadi. Aka-uka, opa-singil bo'lsa, darrov bir-biriga to'nkashib boshlashi mumkin. Chunki buni kim qildi degan savolga birorta oilada bo'lib turadi shuna holatlar. Qandaydir otasi, onasidan ruxsatsiz birorta narsani olgan yoki qo'ygan holat bo'lsa, keyin aniqlansa, buni kim qildi degan savol. Kim deb savol qo'ysak, bola ichkariga yashirinadi, bekitishga o'rganadi, ertangining kattaroq bo'lganda qandaydir bildirmasdan qilishlarga o'rganadi. Lekin shu joyda birgina so'z, pedagogik mahorat, hayotiy pedagogik mahorat shundan iboratki, buni kim qildi deb emas, buni o'zi nima uchun qiluvdinglar? Sababini tushuntirib beringlar. Nega bu olindi? Nega oluvdinglar bu narsani? Nega qiluvdinglar bu narsani? Deb savol qo'ysak, birgina savolda hamma narsa o'zgaradi. Bola endi jon firoq o'sha keraksiz, yoqimsiz, noto'g'ri ishni ham nimaga buni qiluvdinglar degan savolimizda tushuntira ketadi. Nima uchun bu narsani amalga oshirganligini. Ana undan keyin o'sha aloqani o'rnatib olganimizdan keyin biz o'zimizga kerakli sifatlarni rivojlantirish yo'liga kirishimiz mumkin bo'ladi. Zero o'sha ma'lum psixologik aloqa o'rnatilmaguncha bu hamma tarbiyaviy gaplarimiz, muloqot qilayotgan hamma jarayonlarimiz samarador bo'lmasligi tayin. Bir so'z bilan aytganda, me'yor hissi inson hayoti uchun nihoyatda muhim bo'lgan sifatlardan biri. Me'yor hissini rivojlantirishimiz bolalarda kelgusi katta hayotida faoliyat, mehnat faoliyati, odamlar bilan bo'lgan munosabatida unga nihoyatda asqotadigan va faqat obro' olib keladigan, odamlar oldida olqish olib keladigan, otasiga, onasiga rahmat olib keladigan sifatlardandir. So'zimiz so'ngida chiqishimiz so'ngida an'anaviy ravishda bir rivoyat bilan fikrimni tugatmoqchiman. Rivoyatda aytilishicha bir domilla mulla inson saboq bergani, dars o'tgani, ma'ruza qilgani bir joyga kirib borsa, u yerda hech kim yo'q ekan. Hech kim yo'q ekan, bir o'sha yerdagi xizmatchi ot boqar yurgan ekan qandaydir ishlarini qilib. Shunda boyiga mulla hayron bo'lib, boyiga olim odam hayron bo'lib, hech kim yo'q ekan, endi nima qilaman deb ikkilanibroq turib, shu mashirda yurgan shu odamdan so'rasammikin deb oxiri so'rabdi. Mana shu bu yerda dars o'tmoqchi edik, biz hech kim yo'q ekan, sizdan bo'lak, endi nima qilsak ekan desa, bo'yiga otboqar, men ham otxonaga kirganimda
biror ta ot bo'lmasa, bittagina ot bo'lsa ham baribir yemini beraveraman deb aytibdi. Shunda boyagi mulla odam, domla odam o'ziga bir bundan qandaydir ishora sezganday bo'lib, ha bo'lmasa men ham bitta odam bo'lsa ham darsimni o'taveraman deb 2 soat rosa ma'ruzani zo'rini taqdim qildi. Rosa hamma bilganlarini shu yetkazibdi. Shundan keyin boyagi otboqarga xo'sh, nima deysiz endi birodar? Qanday bo'ldi? Saboqlarimizdan bahramand bo'lganingiz qanday bo'ldi? Yoqdimi sizga? Qanday bo'ldi desa, otboqar aytgan ekan. To'g'ri, domla. Men otxonamga kirganimda hech bir ot bo'lmasdan bittaginasi qolgan bo'lsa ham, o'shanga ham baribir bitta bo'lsa ham ovqatini, oziq-ovqatini beraman. Lekin men hamma ovqatni berib yubormayman unga. Bitta otga mo'ljallanganini beraman, xolos. Degan mazmunda bir nozik ishora bilan kesatgan ekan. Ya'ni har narsada me'yorni bilish. Berishda, taqdim qilishda, kimga, qanaqa vaziyatda, nima uchun, qanchalar bu o'rinli bo'ladi degan narsalar haqida biz farzandlarimiz o'ylanishini istar ekanmiz, albatta bu sifatni erta bolalikdan rivojlantirishimiz shart bo'ladi. Faqat shundagina bu sifatlar barqaror, mukammal shakllanishi mumkin. Umid qilamiz, agar ushbu chiqishlarimizda tavsiya qilinayotgan fikr-mulohazalar, yetkazilayotgan misollar bu borada ozgina bo'lsa-da sizga yordam qilsa, demak, bu turkum chiqishlarimiz o'zining maqsadiga erishayotgan bo'ladi. Ya'ni hayotimizda asosiy e'tibor qaratayotgan jihatimiz qachongacha biz odamlar umuman qolaversa kattalar o'z hayotida kami bormi deb yashaymiz. Ya'ni yurgan yo'limizda shunday yashashga o'rganganmiz. Har joyda kami bormi, kami qanday, zo'ri qaysi, zo'ri qaysi, zo'ri kami deb emas, nafi bormi? Shuning nafi bormi deb yashashga o'rgansak, umid qilamanki, bu sifatlarni bolalarimizda ham shakllantira olamiz. Foydasi bor narsaga intilishi, o'ziga, oilasiga, vataniga foydasi tegadigan narsasi, nafi bor bo'lgan narsalarga intilishga o'rgatgan bo'lamiz, shu ruhda tarbiyalagan bo'lamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi chiqishlarimizda ko'rishguncha, salomat bo'ling.